Mana o'g'lim, yaxshi borib kelgin. Dada, bu pul nima bo'ladi? Men bu pulga hozir borib bo'lish kelganmi yoki suv ichamanmi? Yo, yo'l kira qilamanmi? Men buni o'zi yetib turibdi o'zi. Bolani oldida sharmanda bo'ldim. Hammasi taksida yuradi, men haligacha avtobusda yuraman, dada. 10 ming sen uchun kichkina pulmi? Ha, uyimizda 5 kun non yeymiz bu pulga. Endi men borib maktabda hammani oldin non yeb o'tiraman-da. Bitta shu qoladi o'z kulgi bo'lishimga. Yo'q, qo'l oyog'im but bo'lsa, birovdan kam joyim bormi? Har bir narsaga sabr, qanoat kerak, o'g'lim. Pul topishni o'zi bo'lmayapti. Shuncha qanoat sabr qildim. Ko'ryapsiz, kichkina bola emasman. Ma, Shuginami? Bo'ldimi? men bitta maoshga qanoat bilan senlarni katta qildim. Xudoga shukr. Usting but, qorning to'q, birovlardan kam joying yo'q. O'zing yoqtirgan mana sumkalarni olib berdim. Bir o'zim nafaqa puli bilan nima qilishim kerak? Bo'pti, sog'-salomat yaxshi borib kelgin. Pul bermadingiz, dedi oyiz, nima qilaman? Bolasini foydasini, bolasini manfaatini ko'zlab gapirgan otaning gapini malol oladi.